Assalomu alaykum, hurmatli kanal kuzatuvchilari. Xo'p, mana bizga injektorlarimiz ham yetib keldi, Xudo xohlasa. Xo'p, endi buni bitta obzor qilib beraman. Xo'p. Bu yerda Mercedes yangi Vipskalarniki. Bu 1.8 klass 7 Eurosons Nexia'larga tushadi, zakoni tushadi. Garantiyali, Xudo xohlasa sivormaydi, pulavat qilmaydi. Buni bir tomoni yaxshi tomoni yurish to'tchilar o'zinikidan ham zo'r bo'ladi. Xolisi. Bu tomonda ise bu ham Mercedes, fakat bu Eskipski Mercedes'ninki. Bu ham vabshe zo'r jektor. Buni garantiyasi ham juda ko'p garantiya beriladi, Xudo xolisi. Ancha o'rtim narxda sotamiz biz. Shuni ham o'lishadi. Hop, bu tomonda ise BMW'niki. BMW. Bu ham o'sha barcha o'zimizning Chevrolet'larga, Spark'larga hammasiga tushadi. Xudo xolisi universal. Bu tomonda ise bu ham Mercedes, fakat bu boshqa Vipskaniki, bu sal gram ko'proq bo'ladi naringa qaraganda. Shuning uchun buni asosiy ise motor kattaroq, 1.8 shunaqa mashinaga qo'yamiz. Hop, bu tomonda ise BMW'mizni bu ham boshqacha turdagi Vipskadagi gram har xil bo'ladi, tushadi xonaga tushadi, Xudo xohlasa. Hop, bu tomonda ise Mercedes A-chilenjektor. Bu ham o'zimizning barcha Chevrolet'larga tushadi. Xudo xohlasa, kimga shunaqa injektorlar kerak bo'lsa, bemalol optim narxda zakaz qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa, garantiyani ham cho'tkilab beramiz. Hop, bu tomonimizda ise, bu tomonda barcha inomarka, yaponskiy mashina, amerikanskiy barchasini mashina injektorlari mavjud. Bu yerda hamma Vipskadagi yillargacha farqi bor. Xudo xohlasa, bu tomonda bu ham Mercedes, bu hali beri o'zimiz mashinaga qo'ymadim, lekin moslasa bo'ladi, Xudo xohlasa. Bu tomonda esa mana Mercedes, bu ham Mercedes, Toyota, BMW, Volkswagen, Malibu 1, Spark, zavodskoy injektorlarimiz mavjud. Hop. Bu tomonda esa katta mashinalarni, Fuhrerlarni, Euro 5, Euro 2, Euro 3larni injektorlari ham bor bizda. Yurib turgan tayyor motordan chiqarilgan, ammo sinab tayyorlab bo'lgan. Shuna borib qo'lsa bo'ldi. Keyindan tashqari zapchaslargacha bor bizda, Xudo xohlasa. Xo'p, yana plus tomoni bizda buni mana ko'rishingiz mumkin, kompyuterlargacha mavjud. Kompyuterlar ham bor, Xudo xohlasa. O'zimiz kompyuterga solib, programmalashtirib o'rnatib ham beramiz. Xo'p. Xudo xohlasa bemalol zakaz qilinglar. Bu tomonda esa bebinlarimiz. Webinar ham mana yaqinda keldi, bular kechagina keldi. Hammasi yangi yurib turgan mashinadan chiqarib olingan. Yangi motor, faqat kuz bilan urilgan shunaqa mashinalar, motorlar maydalangan. Bu tomonda barcha mashinalarni webinarlari original hammasi. Xitoy yo'q edi, hammasi original. Bu tomonda esa Xitoylari, yangi Xitoylari. Bu ozroq yuradi, endi bunga garantiya beraman, lekin mana ularga garantiya beriladi. Bende hamma mashinalarning, hamma inomarkalarning hammasi mavjud. Bende Chevrolet yo, inomarka faqat Mercedes. Bu tomonda esa Chevrolet. Hop. O'zining ko'rinadi Toyota'larniki, Honda, shunaqalarniki. Xudo xohlasa, bizda barcha zapchaslar bor, zasnorkalar. Zapchaslardan muammo yo'q. Kim bo'ldi bizga hammasi original, Peregon. Xudo xohlasa, kimga shunaqa optim narxlari kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilinglar. Xudo xohlasa ozroq narxda qilib beramiz. Bu tomonda mana ayoldan chiqib ketdi. Propan. Bungo propan injektorlariniki. O'zini mumkin, Xudo xohlasa. Xullas bemalol zakaz qilishingiz mumkin, Xudo xohlasa ozroq narxda qilib beramiz. Hammani uchun kuzatuvchi rahmat, like va podpiska bo'lishni unutmang.